Tasavvur qiling, hayotida umuman yo'qchilik ko'rmagan, faqatgina kitoblar o'qib ulg'ayotgan bir qiz bor. Uning otasi Pokiston bosh vaziri. Harbiylar tomonidan qurolli to'ntarish yuz berib, ota o'limga hukm qilinadi. Qiz esa qalbida o'ch olish ilinji bilan siyosat olamiga kirib keladi. Bu qiz Pokiston xalqi tomonidan Qora Atirgul nomini olgan Benazir Bhutto edi. U haqli ravishda 20-asrning eng nufuzli va ziddiyatli siyosiy vakillaridan biri sanaladi. Garvard va Oxfordni bitirgan intellektual, mustaqil va qat'iy siyosatchi ayol. Uni ko'pincha mashhur Misr malikasi Kleopatra bilan ham solishtirishardi. Demak, bugungi qahramonimiz Benazir Bhutto. U kim edi? Pokiston xalqi unga Qora Atirgul nomini bergan bo'lsa-da, kichkina Benazirni o'z oilasida jimjiloq deb atashardi. O'limiga qadar ham uning oila a'zolari va yaqin do'stlari shu nom bilan chaqirishardi. Qahramonimiz 1953-yilning 21-iyunida Pokistonning Karachi shahrida, mamlakatdagi eng nufuzli aristokratik klanlardan birida tug'ilgan. Bhutto o'z xotiralari va intervyularida oilasi uning xulq-atvori va siyosiy faoliyatining shakllanishida qanchalik ta'sir ko'rsatganini bir necha bor eslab o'tgan. Uning hayotidagi asosiy rolni mamlakatning demokratik yo'l bilan saylangan birinchi rahbari otasi Zulfiqor Bhutto o'ynagan. Uning bobosi ham, otasi ham siyosatchilar edi. Benazirning ajdodlari ham tarixda Hindistonning Sind viloyatini boshqargan shahzodalar bo'lgan. G'arbda ta'lim olgan Bhuttolar oilasi liberal qarashlarga ega edi. Bolaligida bo'lajak bosh vazir hech qachon paranji kiymasligiga qaror qiladi. Ota-onasi ham bunga e'tiroz bildirmaydi. U o'zining Sharq qizi deb nomlangan avtobiografik asarida birinchi marta paranji kiyganida to'satdan dunyo ranglarini yo'qotganini eslaydi. Ilk bor paranji kiyganimda osmon, o'tlar va gullarning ranglari g'oyib bo'ldi. Men go'yoki qamoqda edim. Hamma narsa ko'zim oldidagi to'r bilan uyqashib ketdi. Uzoq o'ylab turgach, otam, "Bu paranji kiymasa kerak. Mayli. Uni kiygan kiyimi bilan emas, xarakteri va aqliga qarab baholashsin." dedi. Zulfiqor Ali Bhutto Pokiston jamiyatining konservativ tabiati bosimiga qaramay sevimli qizini boshqacha tarbiyalagan. Uni bilim olish va irodali bo'lishga o'rgatgan. Bolaligidan dunyoning turli burchaklaridan kelgan siyosatchilar Bhuttolarning uyiga diplomatik va norasmiy tashriflar bilan kelishardi. Xitoy davlat kengashining birinchi rahbari Chou Enlaydan tortib, AQSh davlat kotibi Henry Kissingergacha. O'shanda Benazir mashhur Hindiston bosh vaziri Indira Gandhi bilan ham uchrashgan. 16 yoshli Benazir oliy ma'lumot olish uchun avval Garvardga, so'ngra Oxfordga o'qishga kiradi. Benazir har doim o'rnatilgan konservativ tizimga qarshi chiqqan, ammo bo'lajak Pokiston prezidenti Asif Zardari bilan turmush qurishi ikki oilaning kelishuvi bilan ro'y bergan. Mamlakatdagi eng qudratli siyosiy sulola va islom dunyosidagi eng boy oilalardan birining nikohi orqali o'zaro rishtalar bog'lanishi bu albatta o'ziga xos bo'lgan juda baquvvat siyosiy alyans edi. Ammo Benazirning o'zi da'vo qilishicha, u eng avvalo Asifda o'zining progressiv qarashlarini tushunishga va qabul qilishga tayyor bo'lgan erkakni ko'rgan. Bhutto va Zardari ikki qiz va bir o'g'il farzand ko'rishadi. Ularning barchasi keyinchalik Buyuk Britaniya universitetlarida tahsil olishadi. 1977-yili Pokistonda general Ziaul Haq tomonidan harbiy to'ntarish amalga oshiriladi. Pokiston bosh vaziri Benazirning otasi Zulfiqor Ali Bhutto hibsga olinadi. To'ntarishdan so'ng hokimiyat mamlakatda harbiy holat joriy etadi. Fuqarolik sudlari o'rnini harbiy sudlar egallaydi. Ular ko'pincha odamlarni osish yoki umrbod qamoq jazosiga hukm qilishardi. Maxsus xizmatlar odamlarni sababini tushuntirmasdan va sud qarorsiz qamoqqa olishga kart blansh oladi. Bhuttoning oilasi va shu jumladan Benazirning o'zi ham qamoqqa tashlanadi. Yozgi jazirama meni qamoqxonadagi kameramni qaynagan o'choqqa aylantirardi. Qo'llarimning terisi shilinib, keyin ajralib chiqardi. Yuzlarimga toshmalar chiqib, sochlarim to'kilardi. Xona hasharotlar to'dasi bilan to'la edi. Ulardan yashirinish uchun men boshimni adyol bilan berkitardim. Nafas olishim qiyinlashganda yana adyol ostidan chiqardim.
Zulfiqor Ali Bhutto o'lim jazosiga hukm qilinadi. Ko'plab dunyo siyosatchilari, jumladan AQSh prezidenti Jimmy Carter, Hindiston rahbari Indira Gandhi, SSR bosh kotibi Leonid Brejnev va Britaniya bosh vaziri Margaret Thatcher hukmni o'zgartirishni so'raganiga qaramay, Zulfiqor Ali Bhutto 1979-yil 4-aprel kuni osib o'ldirish orqali qatl etiladi. Benazir va uning onasi 6 oy qamoqda qolishadi. Keyinchalik oila ozod qilinadi. Ammo xavfsizlik kuchlari ularning Karachi shahridagi uyini ochiq kuzatishda davom etardi. Bhutto o'z avtobiografiyasida eslashicha, har doim uylari yaqinida raqamsiz mashinalar to'xtab turardi. Ular oilaning barcha harakatlarini nazorat qilardi. Uyga kelgan odamlar rasmga olinardi. Telefon suhbatlari tinglanardi. Pokistonda ko'pchilik Benazirning katta siyosatga yo'li yopiq deb bilardi. Musulmon mamlakatida ayol kishining hukumatga rahbar bo'lishini tasavvur qilish qiyin albatta. Ammo u bir emas, ikki marta mamlakatga rahbarlik qilishga erishadi. Men o'lim vodiysi orqali o'tadigan siyosat yo'liga qo'rqmasdan qadam tashladim. Bu Bhuttoning ushbu gaplari ayni haqiqat edi. Ammo kun kelib uning o'zi ushbu yo'ldagi o'lim vodiysida qolishga majbur bo'ladi. Otasi qatl qilinishidan oldin Benazir diplomat sifatida karyera qurishni orzu qilgan. Ammo otasining o'limidan keyin u Pokistonning birinchi ayol bosh vaziri bo'lishga qat'iy qaror qiladi. Bu oson ish emasdi. Mamlakat aholisi Bhuttoning otasini begunoh qurbon deb hisoblaganiga qaramay, Benazir ayol kishi edi. Shuning uchun u butun umri davomida gender stereotiplariga qarshi kurashgan. Masalan, 1980-yillarda u abortga ruxsat berish kerakligini aytadi, chunki bu shaxsiy masala edi. Lekin u hokimiyat tepasiga kelganida abort siyosatini liberallashtirishga ko'p harakat qila olmaydi. Chunki undan avvalgi hokimiyatdagi diniy fundamentalistlar va harbiylar mamlakatda ayollar huquqini jiddiy cheklab qo'yishgandi. Benazir Bhutto bu qonunlarni hech qachon bekor qila olmagan. Buning uchun uni pokistonlik feministlar ham, xalqaro inson huquqlari faollari ham tanqid qilishgan. Shunday bo'lsa-da, Benazir mamlakat siyosiy hayotida ayollarning ishtirokiga erishgan va ular uchun ta'lim olish imkoniyatlarini oshirgan edi. Uzoq vaqt davomida Bhutto o'lim jazosiga qarshi bo'lgan va hatto Pokistonda uni bekor qilishga ham uringan. Buning asosiy sababi otasining shafqatsiz qatl etilishi edi. Ammo dahshatli jinoyatlar qurbonlarining his-tuyg'ulari haqida o'ylab, u fikrini o'zgartiradi va o'lim jazosi hali ham qo'llanilishi kerak bo'lgan holatlar mavjud degan xulosaga keladi. Bu pozitsiya uchun esa bir vaqtlar Amnesty International kabi ko'plab xalqaro inson huquqlari tashkilotlari tomonidan qoralangan. 1988-yilda davlat to'ntarish tashkilotchisi va de-facto Pokiston rahbari bo'lgan general Muhammad Ziyovul Haq sirli aviahalokat natijasida halok bo'ladi. Pokistonda to'g'ridan-to'g'ri saylovlar o'tkazilib, unda Benazir Bhutto g'olib bo'ladi. Pokiston bayrog'ining ranglariga mos keladigan oq va yashil kiyingan Benazir hukumat boshlig'i sifatida qasamyod qabul qiladi. Bhutto o'z avtobiografiyasida siyosat bilan professional shug'ullanishni istamaganini, u siyosatni emas, balki siyosat uni tanlaganini yozgan. O'zining saylov kampaniyalarida doimo demokratik islohotlarni ta'kidlab, harbiy xunta boshqaruvi o'z ta'sirini oshirgan harbiylarni qattiq tanqid qiladi. Bosh vazir bo'lgandan so'ng Bhutto ikkinchi farzandiga homilador bo'ladi. Uning raqiblari vaziyatdan foydalanishga qaror qilishadi va aholini qo'rqitishadi. Endi hukumat rahbari normal ishlay olmaydi deb gapirishardi uning raqiblari. Ammo oy kuni yaqinlashgan Benazir shifokor bilan maslahatlashgandan so'ng farzandini kesarev operatsiyasi yordamida dunyoga keltiradi va operatsiyaning ertasiga ishga qaytadi. Ammo uning ko'plab islohotlari muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Benazir hokimiyat koridorlarini butunlay qo'lga kirita olmadi. Pokiston siyosati dinamikasi doimo harbiylarga bog'langan. Agar ular bilan yaxshi munosabatda bo'lsangiz, siz xotirjamsiz. Ammo bunday qilmasangiz, ishlaringiz chatoq. Deydi pokistonlik jurnalist Gul Ayoz. Bhuttoning saylanishi avvalo chuqur ramziy ma'noga ega bo'lib, Pokiston tarixida ham, dunyoda ham o'ziga xos burilish bo'ladi. U o'z mamlakatidagi gender masalalari, ayollarga nisbatan zo'ravonlik haqida ochiq gapirgan bo'lsa, asosan musulmon bo'lgan boshqa davlatlar bu masalalarda sukut saqlardi. Ammo u bir nechta muhim ijtimoiy tashabbuslarni amalga oshirishga ham muvaffaq bo'ladi. U ayollar uchun ta'lim dasturlarini kengaytiradi, maxsus qo'mitalar orqali ularni davlat xizmatiga tayinlaydi. Kambag'al oilalar va ayollar uchun shartsiz ijtimoiy manfaatlar dasturini ishlab chiqadi. Pokiston siyosatiga Benazir Bhutto olib kirgan bu elementlar bugungi kungacha ham amalda ishlab kelmoqda. G'arb rahbarlari ko'pincha Bhutto misolida ilhomlanib, uni Pokistonni chindan ham diniy fundamentalizm va harbiy diktaturadan demokratiyaga olib chiqa oladigan
yagona shaxs deb bilishardi. Ammo Benazir Bhutto ham shunday insonlarga nisbatan qo'llaniladigan termindan foydalanib aytadigan bo'lsak, murakkab shaxs edi. Benazir Bhutto boshligida mamlakatda korrupsiya avj oladi. U na zarur ta'lim va na tajribaga ega bo'lmagan qarindoshlarni rahbarlik lavozimlariga tayinlaydi. Uning turmush o'rtog'i, tadbirkor Asif Alizardari qayta-qayta korrupsiyada ayblangan. Uzoq vaqt davomida u janob 10% laqabidan xalos bo'la olmaydi. Bu hukumatga yaqin loyihalarda ishtirok etish yoki grantlarni taqsimlash uchun talab qilingan advokatning Zardariga to'lanadigan foiz edi. Pokistonda doim shunday bo'lgan. Bu esa Pokiston siyosatining dilemmasi. Hokimiyat tepasiga kelganingizda sizga do'stlar kerak. Pokiston siyosatida esa begonalarga ishonilmaydi. Garchi u siyosiy oilada o'sgan bo'lsa-da, Bhutto bu davrga yangi kelgan va o'tmish saboqlarini hisobga olmagan edi. U har safar korrupsiyada ayblanib, bosh vazirlikdan bo'shatilgan. Bu uning boshqaruv davrining balosi edi. Sudlar esa hali ham bu ishlarni ko'rib chiqmoqda, deydi jurnalist Gul Ayoz. O'z vatanida siyosiy partiyalarning aralashuviga qarshi gapirgan Bhutto, qo'shni Afg'onistonda Taliban harakatining paydo bo'lishiga va ularning hokimiyat tepasiga kelishiga hissa qo'shgan shaxsga aylangan. U bir necha marotaba Washingtonda Bill Clinton ma'muriyatini Taliban Afg'onistonni barqarorlashtirishga qodir kuch ekanligiga ishontirishga uringan. 90-yillarda esa u BMT va AQSh ma'muriyatini Pokiston Talibonni qo'llab-quvvatlamasligiga ishontiradi. Ammo keyingi intervyularning birida u keyinchalik ustunlikka ega bo'lish maqsadida Pokiston va xususan Pokiston razvedkasi 1990-yillarning boshidan beri Talibonni moliyalashtirishini aytib o'tadi. Avvaliga ularga yoqilg'i, keyin asbob-uskunalar jo'natildi. Keyin Talibonga pul kerak bo'ldi. Men ularga pul berishga ruxsat berdim. Pul yuborishga ruxsat berganimdan keyin razvedka tomonidan ularga qancha mablag' yuborilganini bilmasdim. Lekin juda ko'p pul yuborilgani aniq edi. Bu kart-blansh edi. 1995-yilga kelib, Afg'oniston-Pokiston chegarasi orqali Talibonni moliyaviy qurol-yarog' bilan qo'llash ochiqchasiga davom etardi. Xuddi shu intervyuda Bhutto shunchaki nazoratni yo'qotganini tan oladi va razvedka xizmati o'zining bu faoliyat haqida unga xabar bermaganini aytadi. Keyingi yil esa Pokiston Afg'onistondagi Taliban hukumatining qonuniyligini tan olgan 3 davlatdan biriga aylanadi. Qolgan ikkitasi Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklari edi. Ammo ular tez orada Pokistonni Taliban bilan yolg'iz qoldi. Tan olishni qaytarib olishadi. 2000-yillarda surgunda bo'lgan Bhutto Pokiston razvedkasi Talibonni bu qadar qattiq qo'llab-quvvatlaganini keskin tanqid qiladi. Pokistonlik jurnalist Gul Ayozga ko'ra, Bhutto hokimiyatda qolishi uchun mamlakat razvedka xizmatlari va harbiylar bilan hamkorlik qilishga majbur bo'lgan. Pokiston mustaqillikka erishgandan beri Jammu va Kashmir shtatlari masalasida Hindiston bilan ziddiyatda bo'lib kelgan. Ikkala mamlakat ham bu shtatlarni o'z hududi deb hisoblaydi, ammo boshqaruv Hindiston qo'lida. Shimolda esa Pokiston 1978-yildan beri barqaror hukumatga ega bo'lmagan Afg'oniston bilan chegaradosh edi. Sir emaski, ikkinchi muddati davomida u harbiylarga juda yaqin edi. Ular esa Benazirni har doim qo'llab-quvvatlardilar. Ammo buning evaziga harbiylar o'zlarining strategik kun tartibida erkinlik talab qilishardi. Harbiylarga esa Afg'onistonda Taliban hukumatı kerak edi. Bhutto buni yaxshi bilardi. Shu sababli uning hukumatı Talibonni moliyalashtirish dasturida ishtirok etgan. Ha, uning hukumatı qaror qabul qilgan, ammo tashqi siyosatni yopiq eshiklar ortida boshqa odamlar hal qilardi. Bhutto hokimiyatga kelishdan oldin g'arbda surgunda yurgan vaqtlarida harbiylar hukumatdan norozi bo'lgan etnik ozchiliklarni muntazam ravishda hibsga olib, qiynoqqa solgan haqida tez-tez gapirardi. Ammo na birinchi va na ikkinchi bosh vazirlik muddatida uning o'zi bu tizimni tubdan o'zgartira olmagan. Benazir Bhutto 1993-96-yillardagi o'z lavozimidagi ikkinchi muddati davomida Karachi shahridagi jamiyatga qarshi elementlarni tozalash bo'yicha Ko'k tulki operatsiyasini boshlab xalqaro hamjamiyatning g'azabiga uchraydi. Ushbu operatsiya natijasida Pokiston xavfsizlik kuchlari kelib chiqishi hind millatiga mansub bo'lgan etnik ozchilik a'zolarini asossiz hibsga olgan, qiynoqqa solgan va hatto o'ldirgan. Bilasizmi, bu ham Benazirgacha etnik nizolar urug'larini ekib ketgan general Ziyo merosi edi. Bhuttoning prezidentligi davrida ham inson huquqlarining yirik buzilishi
qatag'on va muhojirlarni shafqatsiz qiynoqlarga solish bo'lgan. Chunki muhojirlar hokimiyatni qo'lga kiritadigan tashqi kuch deb hisoblanardi. Bu hudud uchun ular jiddiy siyosiy tahdid edi. Vaqt ko'rsatmoqdaki, ular haqiqatan ham asta-sekin bu yerlarda hokimiyatga ega bo'lishdi va juda shafqatsiz siyosiy kuchga aylanishdi. Benazirning lavozimdagi ikkinchi muddatiga ham korrupsion janjallar chek qo'yadi. Bu xuddi Shvetsariya banklari orqali noqonuniy ravishda olingan 12 million dollarni yuvishda gumon qilingan. Benazirning ukasi Murtazo bu ishlarni chuqur o'rganishni taklif qiladi. Biroq Murtazo kutilmaganda sirli vaziyatda politsiya bilan otishma paytida halok bo'ladi. Uning o'ldirilishida Benazir va uning turmush o'rtog'i gumon qilingan. Bu vaqtga kelib, bu xuddining xalq orasidagi mashhurligi tez sur'atlar bilan tushib borayotgan edi. Xalqning noroziligini bu Hutto va eri Zardarilarning marmardan yasalgan hashamatli saroyda yashagani haqidagi mishmishlar yanada kuchaytiradi. Asif katta bazmlar uyushtirib, oltin klyushkalarda golf o'ynaydi. Benazir bo'lsa, har 3 pokistonlikdan biri ochlikdan azob chekayotganda uyda turli hayvonlarni delikatesslar bilan boqadi degan gaplar tarqaydi. Ta'qiblardan qo'rqib, Benazir 1999-yilda farzandlari bilan mamlakatdan chiqib ketadi. Shu yilning oxirida u korrupsiyada ayblanib, sirtdan 3 yilga ozodlikdan mahrum etiladi. U avval Dubayda, so'ngra Londonda yashab, dunyoning turli universitetlarida ma'ruzalar qiladi. Shuningdek, o'z partiyasi rahbariyatini qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Benazir deyarli 8 yil, 2007 yil oktyabrgacha London va Dubayda surgunda yashagan. 2007 yilda Benazir bu xuddi o'sha paytdagi Pokiston bosh vaziri Parvez Musharraf bilan bitim tuzadi. Musharraf unga korrupsiya ayblovlarini bekor qilishga va bo'lajak saylovlarda ishtirok etishga ruxsat berishni va'da qiladi. Ammo AQSh, Birlashgan Arab Amirliklari va Pokistonning razvedka xizmatlari ham agar u mamlakatga qaytsa, o'ldirilishi mumkinligi haqida qayta-qayta Benazirni ogohlantirishadi. Ammo pokistonliklarning keng qo'llab-quvvatlashlari Xuddoni Dubay-Karachi samolyotiga o'tirishga majbur qiladi. Jurnalist Gul Ayozning so'zlariga ko'ra, keng tarqalgan korrupsiya inson huquqlarining buzilishi va o'z ma'muriyatining bahsli qarorlariga qaramay, bu xuddi demokratik institutlarni targ'ib qilish uchun o'limni bo'yniga olib vataniga qaytgan. Uning fikriga ko'ra, aynan Benazir Buxuttoning o'limi keyingi harbiy bo'lmagan hukumatga to'liq muddatini tugatish va hokimiyatni boshqa demokratik hukumatga o'tkazishga imkon bergan. Bungacha Pokistonda hukumat asosan faqat harbiy to'ntarishlar bilan amalga oshirilardi. U harbiy diktatura allaqachon eskirib borayotgan bir paytda mamlakatga qaytib keldi. Odamlar uning qaytib kelayotganidan xursand edi. Benazir dimiqib ketgan odamlar uchun go'yoki toza havoga o'xshardi. U bir vaqtlar demokratiya eng yaxshi qasos ekanini aytgan edi. Va ehtimol uning mamlakat uchun qilgan eng yaxshi ishi harbiyga emas, demokratiyaga tayanadigan siyosat yuritgani edi. U qaytib keladi. Sobiq bosh vazirning o'tmishiga qaramay, pokistonliklar uni yaxshi ko'rar edilar. U radikal fanatiklarga qarshi kurashish uchun mamlakat aholisini harbiylar bilan birlashtirishi kerak edi. Ekstremistlar esa sobiq bosh vazirga o'lim bilan tahdid qilishardi. 2007 yil 18 oktyabrda vatanga qaytganining birinchi kunidayoq Xuddoning kortejini kutib olishga chiqqan olomon orasida ikkita portlash sodir bo'ladi. Terakt natijasida 130 dan ortiq odam halok bo'ladi. 500 ga yaqin kishi jarohatlanadi. Benazirning o'zi jarohat olmagan va nutq so'zlashdan qaytmasligini aytgan. Oradan 2 oy o'tib, Buxuto Ravalpindi shahrida bo'lib o'tgan mitingda so'zga chiqayotgan paytda uning hayotiga oxirgi suiqasd uyushtiriladi. Xalq bilan uchrashuvdan so'ng siyosatchi zirhli mashinaga o'tiradi, ammo so'nggi paytda o'z tarafdorlari bilan xayrlashish uchun mashina lyukidan ko'tariladi. O'q ovozi eshitiladi. So'ngra olomon ichida o'z joniga qasd qilgan kamikadze o'zini portlatadi. Terakt oqibatida 20 dan ortiq odam halok bo'lgan. Benazir esa og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonaga yetkazilgan. U xushini tiklamasdan operatsiya stolida vafot etadi. Buxuttoning o'ldirilishidan so'ng Pokiston bo'ylab g'alayonlar to'lqini yuz beradi. Unda yana 10 kishi halok bo'ladi. Benazirning dafn marosimi mahalliy TV kanallari orqali jonli efirda namoyish etiladi. Sobiq bosh vazir Khari Khuda Baxsh qishlog'i yaqinidagi oilaviy dafxonada dafn etiladi. Ko'plab pokistonliklar Buxutto tobutini olib ketayotgan dafn korteji oldida baland ovozda yig'lashardi. Benazir vafotidan so'ng o'sha paytda 18 yoshda bo'lgan qizi Baxtavar Zardari onasi xotirasiga ingliz tilida og'riqni bosishni xohlardim deb nomlangan qo'shiq yozgan. Qo'shiq matnida quyidagi satrlar mavjud edi. Onam o'ldirildi. U nima uchun o'lganini
Hali ham tushuna olmayman. Ushbu qo'shiqqa klip suratga olinib, u davlat kanallarida ko'rsatiladi. Ba'zilar Baxtavar bilan birga yig'lagan bo'lsa, boshqalar uning otasini saylov kampaniyasi uchun onasining o'limidan maksimal darajada foydalanishga urinishda ayblagan. Ushbu kompozitsiya unga yordam berganmi yo'qmi bir narsa deyish qiyin, ammo parlament saylovlarida Bhutto boshchilik qilgan Pokiston Xalq partiyasi g'alaba qozonadi. Turmush o'rtog'ining fojiali o'limidan 9 oy o'tib, Asif Alizardari Pokiston prezidenti bo'ladi. Ammo mamlakatda juda ko'pchilik uni ochko'z, zaif va qobiliyatsiz deb bilardi. Prezident qabul qilgan qarorlar ko'pchilikka yoqmaydi. Ayniqsa mahalliy aholini Zardarining hashamatga bo'lgan muhabbati g'azablantirardi. Bundan tashqari u o'zi haqida latifa aytishni ham taqiqlab qo'ygan. Shuningdek, maxsus xizmatlarga u haqida hazil qiladigan har bir kishini ushlab qamashni buyuradi. Qoidabuzarlar 14 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinardi. Shunga qaramay, Zardari haqidagi yangi-yangi hazillar har doim ijtimoiy tarmoqlarni kesib yurardi. Ana shunday latifalardan biri shunday. Terrorchilar sevimli Zardariyimizni o'g'irlab 5 million dollar talab qilgan. Aks holda unga benzin quyib yoqib yuborishar ekan. Iltimos odamlar, qo'lingizdan kelgancha ehson qiling. Men allaqachon 5 litr ehson qildim. Bugungi kunda ham Benazir Bhutto qotilligi ortidan aniq kim turgani ma'lum emas. Hujum uchun Al-Qoida terrorchilik guruhi javobgarlikni o'z zimmasiga olgan. Ammo axborot agentliklari va xalqaro tergovchilarning fikricha, hujum Talibonning Pokistondagi qanoti ishtirokida amalga oshirilgan. Qotillikni mamlakatni de-facto boshqaradigan eng ta'sirli siyosiy organ bo'lmoq Pokiston xizmatlararo razvedkasi rejalashtirishi mumkinligi haqida ham versiyalar bor. Chunki Bhutto uzoq vaqt davomida razvedka generallari bilan ziddiyatda bo'lgan. Pokistonlik jurnalist Gulayoz ushbu savolga shunday javob beradi. Bilasizmi, bu Kennedyni kim o'ldirgan savoli kabi ochilmas sirdir. O'sha voqeada bo'lgani kabi bu qotillikni ham kim buyurganini hech kim bilmaydi. Uning o'limidan so'ng deyarli barcha dalillar yo'qolgan. Menimcha, qotillikni rejalashtirishga yo'l ko'rsatgan voqealar va motivlar hech qachon aniq, oshkor bo'lmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham Benazir Bhutto musulmon mamlakatda hukumatga rahbarlik qilgan dunyodagi birinchi ayol edi. Uchinchi dunyoning eng hurmatli siyosiy rahbarlaridan biri bo'lgan. U Pokistonda ayollar huquqi uchun ko'p ishlar qilgan. Mamlakatni demokratlashtirishga, harbiylar hokimiyatini zaiflashtirishga ham uringan. Uning davrida mamlakatda bepul tibbiyot paydo bo'lgan va kambag'allarga imtiyozlar berilgan. Biroq Bhutto davrida mamlakatda korrupsiya ham rivojlangan. Bu inson haqida yakuniy xulosani albatta o'zingiz qilasiz. Va ularni kommentariyalarda yozishni unutmang. Kanalga obuna bo'ling va sizni kelajakda yanada qiziqarli voqealar tarixi kutmoqda. Omon bo'ling.